Bu yerde hamamız katılmaz. Örüşte galibler bölmeydi. Bu yerde insan faciası kopruyla işangin gelmeydi. Odamni millionlar ichidan tanlay bilish kerak. Oilasi, do'sti kim, hokazo. Hammaga muhabbat kerak. Menda esa u cheksiz. Menimcha unga nimadir bo'ldi. Bugun yurtimda har bir oilasi o'sha xudosizlardan qo'lida o'lib ketgan. Yaqin odam uchun ko'z yosh to'kyapti. Shuning uchun meni hayotimdagi maqsadim bu jihat. Я его должен вытащить. Он наш сотрудник. Коля его помнит. Ну, конечно, помню. Псевдоним барон. Если я его не вытащу, он зависнет. Компьютерный обзор мы сам. Келямыш. Америка ли кинса? Сурья ли кина? Меним чу, сими сиву поля. Меним чу. Забыл, из какой дыры я тебя и твоего выродка вытащил? Мана енду, а ты не кумра, пульсань город. Основной наш бизнес – это чистейший афганский героин. Кем сэр? Чечен Овланама. Aksariyat holatda bizni eng zaminimizni osoyishtaligimiz fundamenti degan tushuncha bu tinchligimiz. Tinchligimiz barqarorligi. Bu tashqi fitnalar bor, ichki fitnalar bor. Misol uchun o'shalarga qarshi xalqimizni tasavvurida, dunyo qarashida, umuman tafakkurida qanaqadir bir immunitet, qarama-qarshi immunitet uyg'otishi uchun bunaqa filmlar qilinadi. Endi albatta bizga bu ideologik tomondan har tomonlama degan bir siyosiy deganimiz, lekin bu o'ziga yarasha ham siyosiy ham mainstream format tomoshabin ko'radigan kerak bo'lsa maza qilib ko'rishiga hamma ishlarni qilganmiz bu filmda harakat qilganmiz. Va endi baribir oliy hakam tomoshabin xudo xohlasa vaqt ko'rsatadi. Endi g'oyasi global mavzu, o'sha narkotrafik bilan bog'liq, narkotrafikdan topilayotgan mablag' buzg'unchilikka homiylik tarzida ishlatilayotgani, o'shani bartaraf qilish bilan bog'liq bo'lgan film. Lekin u yerda muhabbat bor, sof muhabbat bor. Endi film haqida qancha gapirsam, bu juda bir vinegret, miks yo'nalish-ku, lekin drama action dedim çünkü baribir shunga yarasha bu filmda eng zamonaviy hamma uslublar qo'llanishga harakat qilganmiz. Endi eng xursand tarixiy tomoni shundaki bu film birinchi o'sha mustaqil O'zbekiston Rossiya bilan hamkorlikdagi film, shu Rossiya Federatsiyasi bilan. Lekin bu film asosiy mavzusi voqeligi nafaqat Rossiya O'zbekiston, balki O'rta Osiyo va Rossiya hududidagi o'sha SHOS davlatiga kirgan, o'sha SHOS hamkorlik tashkilotiga kirgan davlatlarni o'sha antiterroristik kuchlarga qarshi kurashadigan o'zining tashkiloti bor. O'shalarni asosiy g'oyasidan shakllangandi bu film. Bu murakkab postanovkali filmda oddiy postanovkali film, bu murakkab postanovkali, bu tashkiliy ishlari bor. Bundan tashqari o'zingiz ko'rdingiz, bir yil film to'xtab turdi. Pandemiya tufayli film to'xtab qoldi. Butun davlatlarga, davlatlar hamma davlatda bir-biriga eshigini yopib, ichida o'sha
vaboga qarshi kurashdi. Shuni yubasiga ham kamida 1 yil to'xtadi. Lekin umumiy jami 2 yil suratga olgan bo'lsa, 3 yil ichida film mana tayyor bo'ldi desek noto'g'ri bo'lmaydi. Bilmadim, lekin bu film juda og'ir o'tdi. Menga birinchidan cho'zilishi, unga yarasha o'zining sabablari bor. Masalan, qiynalib qildik, lekin oson bo'lmadi. Men to'g'risi Vashkunga ishonmagan edim. Bu men samimiy gapim. Masalan, chiqarmiki, nohotki bu film chiqadimi deb shunaqa ikkilanish holatlari ham bo'lib qoldi shu oxirgi paytda. Chunki bu filmga nisbatan ishonchsizliklar bo'lgan, endi har xil vaziyatlar yuzaga kelgan, lekin bu hammasi hozir orqada. Men xursand bo'lganim, barcha o'zbek kino, O'zbekiston kinematografiya agentligini rahbariyati yaxshi ko'rsatmalar berib, shu badiiy kengash bilan ancha filmni yanada sozlab, ma'lumki ana endi shu variantni menimcha shu rejissyorlik talqini qilsam bo'ladi, mana shu film shunaqa. Lekin mana ancha sog'lig'imni oldi, ochiq gapirayman. Og'ir film bo'ldi menga. Oxirgi yillarda umumiy mavzudagi filmlar ketma-ket katta kinolarga chiqyapti-da, sizning filmingiz aynan tomoshabinni nimasi bilan ushlab tura oladi, qiziqtiradi deb o'ylaysiz? Birinchidan u yerda mani uslubim bor. Men bilasizmi, hayotiy shiorim bor. Men har bir tomoshabin uchun kurashaman. Tomoshabinni ko'nglini oladigan, unga yarasha qat'iy kriteriyalar bor-da, o'zimning sirlarim bor, hammasini ayta olmayman, to'g'risi. Unda ko'payib ketib qoladi undan keyin olasan. Yo'q, qasdlashyapman. Bilmayman, men o'zim tushunchaim shunaqa kino haqida. Har bitta odamning o'zining uslubi bor. Lekin xudoga shukrki, men shu har tomonlama o'ylab, shu marketingni ham qilaman, izlanaman. Aktyorlar ansamblini tuzishda, g'oyani yanada bir ziddiyatga boy qilishda, nima qilsam, qanaqa qilsam qiziqarli bo'ladi deb izlanaman. Lekin men bu filmni o'zim uchun juda bir ideal darajadagi qanaqadir bir film deb ayta olmayman. Qaysi ma'noda? Chunki o'sha kuni to'xtab qolganim bo'ladi-da, lekin harakat qildimki, qo'limdan kelgancha, aqlim yetgancha shu filmni suratga olishga. Ikkinchi filmni g'oyasi boshqa, birinchi filmni g'oyasi boshqa. Lekin ikkita filmda asosiy qahramon bitta bo'lgani uchun birinchi filmdagi g'oya tugaganda, ikkinchi filmga bog'liq bo'lmagan joy bo'lgani uchun mana ikkinchi filmda faqat asosiy qahramon rol o'ynadi, misol uchun. Bu degani bir Ulug'bek Qodirov, mana birinchi filmda uning obrazi bor edi, endi ikkinchi filmda bari boshqacha bo'lishi kerak edi. Agar xuddi o'shani davom ettirsa, ma'lumki tomoshabinga uncha qiziq bo'lmaydi, chunki tomoshabin shu baron obrazidan yangi qahramonliklar kutadi-da. O'shanga unga yangi qahramonlar bo'lsa, menimcha boshqacha bo'ladi. Endi ikkini agar tomoshabin hurmat bilan qabul qilsa, g'oyamiz bor, tayyor turibdi. Niyat bor, olish niyatim bor. Lekin bu trilogiya boshida aytganman, bu uchtalik o'zi. Endi baribir endi prodyuserlar bor-da. Aytadiki, misol uchun agar uchini olgan taqdirimizda ham to'rtinchisini olmaysizmi deb qolishi mumkin. Lekin ikki yaxshi ketgan taqdirda emas, ikki qanaqa ketishidan qat'iy nazar, xudo xohlasa uchinchisini olish rejamiz bor. Lekin men ishonamanki, bu ikkinchi film ham o'ziga yarasha tomoshabinni qalbidan nimadir oladi. Rustam aka, ijodkorlarda shunaqa gap borki, ikkinchisi birinchisidek bo'lolmaydi deyishadi rejissyorlar. Bu narsaga siz qanaqa qaraysiz? Endi men har doim ham qo'shilmayman. Mana misol uchun menga Terminator filmini birinchisidan ikkinchisi ko'proq yoqadi. Tushunasizmi? Endi bu ijodiy guruhga bog'liq, yondashishga bog'liq. Endi birinchidan ikkinchisini olishgacha odamlar qo'rqadi. Yangi g'oya qilsa hech kim qo'rqish kerak emas, bu juda dadil bo'ladi. Men nazarimda-da o'ylaymanki, hammasi joyida, ikkinchi film o'ziga yarasha deb o'ylayman. Baron 2 haqidagi ma'lumotlar 2019 yili ommaga taqdim etilganda, birinchi treylerda, oradan mana 4 yilga yaqin vaqt o'tdi. Film aktualligini yo'qotib qo'ymadimi, nima deb o'ylaysiz? Yo'q, men aktualligini yo'qotib qo'ydi desam-chi, bilasizmi, aktualligini qachon yo'qotib qo'yadi? Agar shu film fonida aytaylik, misol uchun shunaqa janrda kerak bo'lsa, buni urvoradigan film chiqqan bo'lsa, shunda yo'qotib qo'yardim. Buni katta gap deb qabul qilmayman, lekin ba'zi tomoshabinlar analizlarini ko'ra, lekin bu filmni o'zining yo'nalishida, bu yo'nalishda, ya'ni kriminal drama yo'nalishida raqobatdosh bo'ladigan odammi, buni bu baron filmni unutib yuboradigan darajadagi film, mening nazarimda chiqmadi deb o'ylayman-da.
o çıksa, misal üçün, elbette ben zor hamkasblarım var, zor icatkarlarım var. Ahlası alır, bundan hem zor türlü alışım olduğunu. Lekin hemen özünün yönelişi var, özünün dünya karışı, özünün üslubu var, özünün ikinci noktaları var. Hani kadar kinada icra kılıyor. Huda kuşku, hali, tamaşabin hali bir lanetle gelmiyor. Daim, şuna kapısın, daim. Filmde geçişken de ki tamaşabin, bereket yapsın maşıda. İşte bir mazakım adam koradı ya, kino akıptı desin. Bence şu neresi kere? Prezidentimiz gapları vardı, zor ben yok edin yaptı gapları vardı. Ve halkın razı kılışımızı kere etti. Ben halkın razı kılış için kino alamam. Bu bana paramız yapamaz. Ben maş kinoğunu kurup, halk mazak kılıp, dam alıp, bize de razı olsun. Kino icat varlığı da razı olsun. Ben etmiyor bu film mi? 100% Uzbekistan koradı da. Ben bilmem. Belki uzun muhlisleri vardı koyayım abi. Asasi maksat, bu bir tane sanık soplakamızın. 12 yaştan 70 yaş geçe bugün auditoriyanı Tomasha binni o'z ichiga oladi. O'sha odam o'ziga mag'zini topadi. Endi hozir ming marta gapirganimni bir marta ko'rgan. Birincisi bo'ladi. Ovoz yozish, ovozlashtirish jarayonida ba'zi uzoq yo'liq ko'ramiz. Endi bugun to'g'risini aytaymi? Ketishim kerak bugun ko'ra olmayman. Lekin hali imkoniyat bo'ladi. Hali xudo nasib qilsa Toshkent xalqaro kinofestivalida ham bu film namoyish etilar ekan. O'shanda film ijodkorlari to'liq jam bo'ladi deb Rustam aka Sadiyev shunaqa xabar aytdilar. Ana o'shanda ham sahnalarga chiqib tomoshabinlar bilan yuz ko'rish nasib etadi. Ana shuni to'liq ko'raman. Premyerani kutgandirsizlar 6 yil, 5 yil oldi. 5 yil demay? To'g'risini aytsam, umidimni ham uzib qo'ydim. Bu kino qachon chiqadi, nima bo'ladi? Premyerasi nasib qiladimi? Yo'q, lekin mana niyat xolis ekan. Avvalo o'zbek kino va Rustam akani juda ham katta nima deydi haligi? Harakatlari hech ham ana tushkunlikka tushmay, umidsizlikka tushmay, ko'p harakat qilishdi qoyirman, lekin rus tilida, o'zbek tilida ovozlashtirish bo'ldi. Juda katta mehnat bo'lganiga o'xshaydi. Men ayniqsa ko'rish xohlagan aktrisamni ko'rdim. Tolstoganova, rossiyalik, men eng yaxshi ko'rgan aktrisalarimdan biri va albatta meni sevimli partnyorim Farhod akam Mahmudov. Navbatdagi rolingiz haqida nima deya olasiz? Gulnoza Kubayeva bu gal boshqa qahramon rolini ijro etmadi deb eshitdik. Shu qahramonni rafiqasiman, birinchisida ham o'zimman. Endi ozgina qaysarlik qildim boshida. Rustam aka, qachon menga yana bir anaqalar berasiz? Bang qilamiz yana. Sam sinim endi tushmasiz bo'lmaydi. Rafiqasi bu juda katta ahamiyatga ega deb Rustam akaning o'zining sehrli kalomlari bor. Qanaqa ko'nganingizni bilmay qolasiz. Endi albatta yarmida qochib ketish xohlamadim, chunki mamma rafiqalari, farzand bor. O'sha yana nimani xohladim? Mana shunaqangi mashaqqatli, lekin o'ta xayrli kasb egalarining orqasida tog'dek qalbi ayollari bor-da. Ular cho'l desa cho'lga ketadi. Harbiy qattiq nima deydi, intizomga ham har qanaqa sharoitlarda ham innamiy erim sog' bo'lsa, bolalarim omon bo'lsa, bitta joyda bitta oila bo'lib yashasa ham bo'ldi deydi. Tosh kesa kemirib, suv kesa simiradi. Mana shunaqangi ayollarni bir ramzi bo'lish men uchun qanaqadir bir g'urur bag'ishlagani meni yana bir marta turtki qilib da'vat qildi shu Siz yaxshi aktrisa bo'lib boshqa doktorlar yaxshi taqdirlayapsizlar. Kim olardilar? Aktrisa. Men olganda baronda birinchi qismdan uncha narsa qilmasdan qo'ymaydilar. Men Rustam akaga juda katta ishonch bildirib kelaman va doim shu ishonchda qolishga harakat qilaman. Menimcha yomon narsa ko'rmaymiz. Kinoni o'zi ham ancha seriyalashib qolgan. Bu haqiqat. Serial. Serial.
asosan shunaqa bo'lgan. Mana endi sekin-sekin yana odimlash boshlanyapti nazarimda. Bir yil oldin, yarim yil oldin kino sinovi topshirib kelgan ustoz rejissyorlarimiz yordamchilari qo'ng'iroq qilib, bir oktyabrda, bir sentyabrda ish boshlaymiz deyishyapti. Shu darajada o'rganib qolgan ekanmanki, shu muvozanatga, shu sokinlikka birdan g'alati bo'lib keldim. Biz 10 yil oldin qanaqa ishlar edik? Hali u rejissyor assistenti, hali bu yordamchi qo'ng'iroq qilib, "Yo'q, bizga birinchi kelib berishingiz kerak" deb talash bo'lar edik. Orada spektakllarni o'ynardik. Va hozir shunaqa darajaga kelib qopmizki, oktyabrda boshlaysizlarmi? Qarang, o'sha paytda vahima bo'lsin. Vahima o'sha paytda o'rganib ketganmiz-da, ana oldingdan olqansimni qadri yo'q. Mana endi suv bir loyqalanib tinadi deydi. Kinoda ham bir shunaqa krizis bo'lgandir balki o'tib ketish. Hamma jarayon, hamma sohada bunaqa jarayon bo'lib o'tishi tabiiy hol menimcha. Shuning uchun kutib o'tirmadim-da, o'zimni ko'nglim ichidagi bitta orzuim armonga aylanmasligi uchun harakat qilib, o'zimni mualliflik qo'shiqlarimni chiqaryapman klipi bilan birga. Dunispa, mana shu qo'shiq aytishni boshlaganingizdan keyin juda ko'p kommentlarni o'qidim. Endi xonandalik qilar ekanlardi, aktrisaliklardan ketibdilar-da degan savollar tug'ilyapti odamlar. Yo'q. Rostini aytdik, xonandalik qilish niyatingiz bormi? Qanaqa qilib aktyorlikdan ketib bo'ladi? Yo'q, niyat bormi? Yo'q. Balki Nozik Kubayeva ham to'ylarga chiqib endi qo'shiqchi sifatida. To'yga chiqaman o'zi. Qo'shiqchi sifatida. Uni bilmadim. Qo'shiqchi sifatida bilamiz, sizni. Yana o'sha gap, oldindan gapirish xohlamayman, lekin niyat, maqsad to'y va qo'shiqlar yaratish qasdimdan. Agar biz odamlarimiz xohlab chaqirsa nimaga yo'q? Boshlovchilikka boraman-ku, niyat qilib, orzu qilib, sizning kuningizga to'y qo'yishadi ba'zi odamlar. Bu mehnat, bu tirikchilik, bu anaqa emas, asosiysi saviyani oshirish kerak. Umuman yana bir ijodingizga savol, Nozik Kubayeva nozik qalb, ayol sifatida ham taniymiz, har bir inson qilgan mehnatiga yarasha e'tiborda bo'lish, e'tirof etilishi xohlaydi. Nozik Kubayeva bilan teatrlarda eng yorqin rollarni ijro etadi. Qachon bir xizmat ko'rsatgan aktrisa bo'ladilar? Qo'shiq nima uchun? Biz ham muxlislar ham unga hayron, jurnalistlar ham hayron. Bunga bir qaysidir ma'noda qalbingiz bog'lanmaydi. Agarda avvalo yaratganni e'tiborida va xalqimni ardog'ida bo'lmaganimda, mana shunday erkatoy, sevimli, allada aziz turvada mayiz bo'lib yurmaganimda, balki bu narsa meni yerdi. Hasad anaqa kuchayardi, ana ichimni kemirib yeb. Nima uchun degan? Nima uchun? Nimaga bunchalik? Lekin menda o'sha tarozini bir nimasini bittasini tek qilib qo'yadigan taraflarim ko'pdi. Shuning uchun avvalo men O'zbekistonimni juda, yurtimni juda ham sevaman. Vatanini sevgan inson unvon uchun, martaba, maqom uchun anaqa qilmaydi. Asosiysi odamlar meni yaxshi ko'radi. Xalq e'tiborida man, yaxshi rollar birida keyinroq bo'lsa ham, birida oldinroq nasib qilib turibdi. Shuning uchun bu narsa meni umuman cho'chitmaydi. Xafa ham bo'lmayman. Ijtimoiy tarmoqlardan chekingan inson sifatida biladigan va yaqin o'rtada anchagina faollashib qoldi Instagram tarmoqlarida. Bunga sabab takliflarni ozaya boshlaganimi yoki Nozik Kubayeva o'z xarakterlarini o'zgartira boshladimi? O'zi xarakterimasi prinsipi. O'zi turtki bo'lgan soxta dilnozalar, ular odamlarimizni aldashi bo'ldi, hattoki pul undirib meni nomimdan, keyin u insonlar o'zimni topib, siz va'da berdingiz-ku, onamni tabriklab bermoqchi edingiz-ku, biz AQShdamiz, qanaqa qilib endi bu yoq, qanaqa bo'ladi? 300 ming to'lagandim-ku sizga degan gaplar bilan hujum bo'lib qolgandan keyin, yoki Buxoro viloyatiga o'g'limni to'yini olib borib berishga kelishdik-ku degandi. Hayron, akam kalamiz o'ylab, endi kerak ekan shekilli. Sen o'zing anaqa qilmaysan, biz o'zimiz yordam beramiz deb yonimda oilam, yordamchim, yurg'izib yordam berishyapti. Kattalar. Rahmat, Nozirda kattalar. Salomat bo'linglar. Siz yorug' bo'lsin, hamma ijodkorlaringizlar. Kelganingizga rahmat. Sekabr 14-da. Thank you.
Baron badiiy filmining bosh rol ijrochisi Farhod Mahmudovni. Sevimli aktrisamiz Dilnozaxon Kubayevani hamda Rossiya davlatidan, Rossiya Federatsiyasidan tashrif buyurgan O'zbek kino milliy agentligining yaqin hamkorlaridan biri ushbu filmning prodyuseri Ivan Arxipovni taklif qilamiz. Marhamat. Pожалуйста. Davron, boshlang. Yani ozgina gapirganingizda bu tadbirga boshlovchi kerak emas degan xayolga borardim. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar, kino tanqidchilar, ommaviy axborot vositalari xodimlari va qadrli blogerlar. Barchangizni Alisher Navoiy nomidagi kino san'at saroyida qarshi olayotganimizdan benihoya baxtiyormiz. Sizlar bilan birgalikda selfi qilgim kelyapti, chunki hozir kinoteatrlarda tomoshabinlar bilan hech bo'lmasa qisman to'la zalni ko'rish odatiy holga aylanib qolgani yo'q. Ming afsuski, bugungi nafaqat o'zbek kinosida, balki dunyoda mana shu tendensiya davom etyapti va an'anaviy kinoteatrlardan odamlar onlayn kinoteatrlarga yoppasiga migratsiyani amalga oshirishmoqda desam mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, o'zbek tomoshabinini kinoteatrlarga qaytarishi mumkin bo'lgan sabablar haqida so'z yuritganda birinchi navbatda ko'z oldimizga Rustam Sa'diyev keladi desam mubolag'a bo'lmasa kerak. Baron filmini birinchi qismida ro'y bergan voqealar ko'pchilikni esida bo'lsa kerak. Har qalay mana shunday katta mehnatni amalga oshirgan ijodkorlar uning mahsulini bir hafta yoki 10 kun emas, ko'p oylar davomida ko'rishlaridan umidvormiz. Baron filmi adashmasam 3.5 yil davomida suratga olindi. Mana shu vaqt davomida kino endi dastlabki qadamlarini tashlay boshlagan paytda o'qishga kirgan talaba bugun diplom ishini yozyapti. Bizni taqdimotimiz dastlabki aynan sizlarni bir huzuringizda juda jiddiy nihoyatda ahamiyat berib filmlarimizni kuzatib borayotgan va auditoriyani huzurida bugun Baron 2 filmini taqdimotini qilyapmiz. Bu kichik taqdimot. Hali katta taqdimotlar oldinda. Hozir bevosita rejissyorimizga diqqat e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bugungi namoyish etiladigan film haqida, undagi mashaqqatlar haqida va undan kutilayotgan rejalar haqida bir og'iz to'xtalib o'tadilar degan umiddamiz. Rustam Sa'diyev, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun katta rahmat. Endi bu biz uchun birinchi ilk imtihon. Jurnalistlar oldida va albatta yaqin ishonchli do'stlarimiz oldida desam bo'lig'i bo'lmaydi. Men shu fursatdan foydalanib o'sha O'zbekiston kinematografiya agentligini rahbariyatini vakili Shuhrat akamga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Biz ko'p bahslashamiz, yaxshi ma'noda, lekin juda ko'p ko'rsatmalar berishadi. Yaxshi o'rinli filmni bir xil rejissyor ko'rmagan qanaqadir bir kamchilik joylarini bekorga mana shunaqa badiiy kengash mutaxassislari badiiy kengash tashkil qilinmaganda buni to'ldirib, kerak bo'lsa boshqa ko'z bilan qarab, yanada asarni puxta bo'lishiga yaxshi ko'rsatmalar berishadi. Shuhrat aka, sizga katta rahmat. Ayniqsa oxirgi kunlari meni bitta og'ir narsadan qutqardilar. Bir kun eshitarsizlar, bu juda yaxshi filmman. Endi xalqaro film bo'lgani uchun ikkita tilda olindi. Tilda qolgani bilan baribir endi o'zbek tomoshabiniga baribir tushunarli qilib yetkazib berish kerak deb shu topshiriqni berdilar. Qilmasang kino chiqmaydi dedilar. Lekin to'g'ri talab qildilar, o'sha talabni bir sutkada bajardik. Rossiyada ham 18-kun boshlanadi, dedi, boshlanadi. Ruslar o'zbek tilidagi joyini tarjima qilganmi, yo'qmi dedi.
tercüme etsin. Sen nimaga tercüme qilmaysan dedi. Ana shu bilan Rustam Sadiyev kechasi bilan uxlamasdan kecha bo'lishi kerak bo'lgan namoyish bugunga qoldi, lekin subtitr bilan chiqib ulgurdik. Bo'lsa Shuhratakaga rahmat. Endi azgina bir sayam filmga to'xtalamiz. Endi bu film o'zgarish. Film haqida qancha gapirsak, baribir tomoshabinni bitta ko'rgani asosiy baho hisoblanadi. Bu filmimizni 85% aktyorlari chet el aktyorlari bo'lgani uchun xudo xolisa 15 sentyabr kuni mana katta Toshkent xalqaro kino festival doirasida ko'pchiligini mana o'sha kino festival direksiyasi hozir tashkil qilishyapti, taklif qilishmoqchi, ko'pchilik keladi xudo xolisa. Bu yerda katta haqiqiy asl premyera bo'ladi. Endi premyerani katta kichigi yo'q. Chunki bu yerda ham o'zimizning zo'r san'atkorlarimiz, o'sha filmda ishtirok etgan zo'r san'atkorlarimiz bor. Baxshullo Fatullayev aktyorimiz filmda general rolni o'ynaganda mana bu antagonist, ya'ni salbiy qahramon, lekin hayotda qalbi toza, yuragi toza, juda bir mehribon yigit. G'ayrat Boymirzayev, o'sha Otaxon milliy teatrida aktyor. Elyor Mahkamov. Qani da men ko'zim tushgan deb o'ylayman. Elyor Mahkamovdan. Filmni albatta tashkilotchilari, ya'ni tashkiliy ishda xizmat qilgan yigitlar bor, operatorlar bor, va tashqari juda ko'p yigitlar bor. Men hozir hammasini mana mana shu o'tirishdi. Baribir asosiy ikkita stejni ushlab turgan yigitlar bordi. Mirsolih Azizov, Alisher Ahmadjonov, qani bularni baribir ko'rsin mana o'zbekni o'g'lonlari mana mana shu Ivan Arkhipovdan juda ko'p narsani o'rganishdi. Albatta, hurmatli mehmonlarimizga maxsus taqdimot marosimidagi ishtirokchilar uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz va chin ma'nodagi guldiroz qarsaklar sanosiz tilaklarni bizga qo'yamiz va mana shu qarsaklarga munosib filmni hozir birgalikda tomosha qilamiz degan umiddamiz. Jamani kinolarim chali emas. Endi 6 yillik mehnat. Baronni 6 yillik. 2016-yilda shaxsan o'zim birinchi kastingini qilganman Rustam aka bilan. Kinematograf agentligi tomonidan shu PR'ni ham bizga topshirishgan. Endi nima deydi? Yaxshi kino qila olmasak ham yaxshi PR qila olarkanmiz, значит. Endi o'zbek tomoshabinlari uchun kerak nima deydi? Yangi natijalar. Lekin ko'proq kerak tomoshabinni kinotadirga qaytaradigan kinolar bo'lib. Endi buni o'sha realizatsiya bilan aloqasi bilan nima deydi, o'sha kassasi bilan ham shug'ullanish kerakda. Nima deydi, ko'proq tomoshabinlar bilet bilan kirib, iloji boricha davlat tomonidan ajratilgan pulni o'sha chiqazadigan kinolarda bular. Hech kim bilmay qolib, ko'rmay qoladigan emas. Masshtabni juda ham katta raqam bilan qilingan, katta juda ham katta rashot bilan qilinganda bu baribir dunyo miqyosiga o'zbek kinolarini chiqishga ozgina qoldi. Birinchi reys shu Baron, menimcha bu yildagi eng katta ikkita premyera. Bundan katta premyera menimcha bo'lmasa kerak. Boshqa kinochilarimiz ham, davlatdan pul olib qo'yotgan kinochilarimiz ham, Jahongir Ahmedov, Rustam Sadiyev, shu Akrom Shohnazarovlarga o'xshagan o'rganish kerak. Endi biz endi o'zimiz pulimizga kino qilamiz. Davlatdan olib pul qo'yotganlar shunaqa bir nima deydi, pulini oqlaydigan kinolar qilish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun omadlimiz Rustam Sadiyev bilan birga ishlaydi. Baronni kastingida ishtirok etganmidingiz? Yo'q, men Baronni kastingida ishtirok etdim. Yo'q, men bilasizmi? Meniki o'rta yo'l. Men o'zimni kuchimni bilgan holda o'zim pulimga kino qilaman. Bu meni uchun hobbi. Professional kinochilarimizni orqa fonida men ishtirok etaman har doim. Lekin biror marta kasting yoki harakat qilib yoki meni olinglar deb demaganman.
komandanın içinde şu neticesini zor kursatış için yoradan bir ama kardı. Sor. Rejissor sıfatı filmde kemçilik ve YouTube'lar ne de buldu mesela? Yani rejissor sıfatı da kinoda var var. Komanda var, juda qiynalib qilganligi bilingan. İmkoniyati juda kamligi bilingan. Baron obrazı var var 50 kelli bo'lib qolgan. Baron birda baronga qurilgan bo'lsa, bu endi o'sha muhabbatga Yulduz Rajabova bilan mana bu heroy bolamiz bor, o'sha o'shanga qurilgan. Endi anaqaga qurilish kerak-da, baronga qurilish kerak degan fikrim bor. Boshidagi sahnalar qanaqadir bir-biriga bog'liq emasdek tuyulmadimi? Ha, serialga o'xshaganroq bir yo'nalishda ketib qoldi bir 15 minut. Lekin oturup tomoshabin kuzatib juda ham bir sinchkovlikdan kuzatmasa tushunmay qolish ehtimoli kattaligi. Baronga ham piar kerak bo'ldimi? Qanchalik zarurat sezdi bu film? Ya, Baron 2 da piar juda ham zarur. Baron 1 dagi chiqqan yili bilan Baron 2 ni chiqqan yili orasida internet ancha tomoshabinlarni chekirib oldi uju. O'zbekistonni egallaganligi hisobidan Baron 2 da juda ham katta piar qilish kerak. Juda katta byudjetda piar ajratish kerak. Bundan buyog'iga byudjetni juda ham katta qismini baribir piarga ajratmasa boshqa iloji yo'q kinochilarimiz.